Aminana tashlab ketdi Abdulloh, ko'zlarini yoshlab ketdi Abdulloh, yuragini g'ashlab ketdi Abdulloh, ayrilmasin hech kim hamxonalardan. Ko'nglingizga alam sitam yig'ilganda, eslab qo'ying dardu g'amdan bo'g'ilganda, Rasululloh yetim bo'lgan tug'ilganda, izlang haqni qalbi vayronalardan. 6 yoshda onasiga bo'lib hamroh, Madinaga otlandilar bir kun nogoh, otasining qabriga tushganda nigoh, so'ylang menga dili g'amxonalardan. Shunchalar bo'lurmi yosh go'dak sabri, bo'ldi-ku ziyoda yetimlik jabri, ona ham tark etdi abvoda qabri, xabar olib turing xilxonalardan.